tushda sakura ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirinning aytishicha, tushdagi sakura yaxshilik va latofatdir. Agar tushida bir kishi unga yangi sakura berganini ko'rsa, birovdan eshitadigan yaxshi so'z tufayli xursand bo'lishiga dalildir. Agar sakura singanini yoki yo'qolib qolganini ko'rsa, so'zlari zoyi bo'lishini bildiradi. Boshqa bir ta'birchilarning ta'kidlashicha, tushdagi sakura uch narsani bildiradi: farzandni, ayolni, do'stni. Jobir Mag'ribiy aytadiki, tushdagi sakura kanizak bo'ladi. Agar yangi va toza sakurasi borligini ko'rsa, chiroyli kanizak sotib olishiga ishoradir. Agar sakurasi singanini yoki yo'qolib qolganini ko'rsa, kanizagi halok bo'lishini bildiradi. Hazrat Sodiqning aytishicha, tushdagi sakura 10 ta narsani bildiradi: xotinni, xodimni, kanizakni, din mustahkamligini, ahvolning yaxshiligini, uzoq umrni, molni, ne'matni, yaxshi so'zni, xotin tomonidan yetadigan merosni bildiradi. Tush ta'biri bashorat emas. Barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir.